Assalomu alaykum, kuzatuvchilar hamda Kaliforniya o'ng'il chuvalchang ishqibozlari. Man Shuhrat Ergashev, Kaliforniya chuvalchanglari bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Mana navbatdagi barabanimizni Toshkent viloyati Piskent tumaniga tayyorlab qo'ydik. Hozir mashina kelyapti, yuklab beramiz. Xo'sh, bunda oldingi barabanlardan ko'ra bunda o'zgarishlar juda kuchli bo'lgan. Mana buni tomoni to'silgan, bu tomoni ham to'silgan hamda bu tomon biogumus tashlaydigan tomonni ham to'sib qo'yganmiz. Bu tomondan kuragida tashlaganda biogumusga qo'shilmasligi uchun, bu tomonni yonboshlaga sochmasligi uchun, bu tomondan biogumus oqib chiqmasligi uchun. Keyin bu tomoniga mana uzun tunuka qo'yib qo'yganmiz. Bitta aravachani qo'yib qo'yishsa, bemalol отход shunga tushaveradi. Keyin yana bitta farqini tushuntirib o'tamiz. Hozir bitta ishlatib buni ko'rsatamiz, keyin farqlarni yana tushuntirib o'tamiz. Mana shu ishlash holati mana. Mana shu ishlash holati. Bemalol soatiga 2 tonna, 1,5 tonna chiqaraveradi. Oldingilardan farqi bunda mana bunaqangi g'ildirak qo'ymaganmiz. Oldingilarda shunaqa g'ildirak qo'yardik. Hozir bu pachivnikka moslangan, o'rtalarda futulkasi bilan bu to'kilmaydi, ancha yil xizmatini qilib beradi. Hozirgi kun holatda mana shu pachivniklik qilib bering, yonboshini to'sib bering desa 6 million so'mga bitadi. Agarda mana g'ildirakni o'zi ashibga to'smaysiz desa 5 millionga bitadi. Xuddi shuni 2 metrligi g'ildirak qo'yilsa, mana shu plastmas g'ildirakdan qo'yilsa 3 millionga bitadi. Uni ham yonini to'sib pachivniklik qilib bering desa 3 million 700 mingga bitadi u 2 metrligimiz. Agarda kimgadir shunaqa super baraban kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin. Hamda bitta like podpiskasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.